Erim faqat meni xohlasin desangiz, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum. Rahmat. Har kuni so'raylar-de, qachon olasan deb mana. Cho'ta boshqacha bo'lib qoldilar-de. Voy, men seni yaxshi ko'rar ekanman. Birga yashaylik deb qoldilar o'zlaricha. Olib keldingizmi? Xohlamagan erim buni sevganingizga xohlab qolar ekan. Bittada ishlatganim o'zida effektini sezdim. Yangi kelin kuyovlardek bo'lib ketamiz yaqinda. Haftada bir marta keladigan odam kelizga keladigan bo'lib qoldilar. Sepishim bilan shunaqa kayfiyatlari ko'tarilib ketadi, chuv-chuv quyon bo'lib qolamiz. To'yni tezlashtiramiz deyapti. Haqiqat bor ekan-a, deyapman. Ko'chaga tag'im tep chiqmagin deydilar. O'zlaricha qizg'anyaptilar. Voy, yoshligimizda qilmagan ishlarni qilyapmiz. Sevmaslikni iloji yo'q, menga ishonavering deydi-ku. Podizdan chiqaman, o'sha podizga taralib ketyapti-da. Qo'shnilarim so'rashyapti, biz ham sepaylik, erimizni qarataylik. Ayol kishi bo'lib turib, sizni hidingizga mazza qilyapmiz deyapti-da. Erim boshqa qizlarga qarab ketdi. Erim yurib ketdi. Iltimos qilaman, eringlarni ayblashni to'xtatinglar. O'zingizlarda qolgan gap. Feromon effektini ko'rdinglar. Вообще dahshat. Buni naqdga yoki bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi. +5 ta bonus. Ссылка orqali ro'yxatdan o'ting. O'zbekiston bo'ylab dostavka tekin.